Payshanba kuni kechqurun jumaga o'tar kechasi ya g'aniy, ya g'aniy deb Allohni, ey behojat bo'lgan, boy bo'lgan zot deb Allohni eslasa, 10 ming dona eslasa, 10 hafta har payshanba kuni kechqurun 10 ming donadan aytsa, Alloh shunday kon beradiki u bandaga, o'zi ham bilmaydi u bergan kon qayerdan kelib qolganini. Siz qilib ko'ring, uning uchun o'tirish kerak, qo'lga tasbih ushlash kerak. Ya g'aniy, ya g'aniy deb 10 ming donani 1 soat yo 1,5 soatda o'qib olasiz. Tez o'qiydigan odam yarim soatda o'qib oladi. 10 hafta qilib, ey Alloh, mana men sendan so'radim, ber menga deb ko'ring. Oqizib yuboradi Parvardigor. Xohlagan yeringizdan Xudo rahmatini keltiradi.